Obod qishloq, obod mahalla dasturlari doirasida Qoraqalpog'iston Respublikasining 305 ta mahalla va ovullarida aholining yashash sharoitini yaxshilash choralari ko'rilyapti. Shu maqsadda 1 trillion 241 milliard so'mlik qurilish, ta'mirlash va obodonlashtirish ishlarini amalga oshirish belgilangan. Mablag'larning manzilli va samarali ishlatilishini ta'minlash yuzasidan respublika ishchi guruhi jarayonlar bilan tanishdi. Joriy yilda obod qishloq, obod mahalla va boshqa dasturlar doirasida Qoraqalpog'iston Respublikasining 17 ta tuman va shaharlarining 305 ta mahalla va ovullarida aholining yashash sharoitini yaxshilash maqsadida 1 trillion 241 milliard so'mlik qurilish, ta'mirlash va obodonlashtirish ishlarini yuritish belgilangan. Ushbu mablag'larning manzilli va samarali ishlatilishini ta'minlash, talon-torojlikni oldini olish bo'yicha aniq vazifalar yuklatilib, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurorining o'rinbosari rahbarligida respublika shtabi tuzildi. Mazkur respublika ishchi guruhi rahbari Qoraqalpog'istonga kelib, 2 kun davomida respublikaning Nukus shahri, Xo'jayli, Nukus, Taxiatosh, Taxtako'pir, Chimboy va Bo'zatov tumanlarida obod qishloq va obod mahalla dasturlari bo'yicha olib borilayotgan ishlar bilan tanishdi. O'rganishlar davomida ushbu dasturga kiritilgan qishloq va mahalla faollari bilan ochiq muloqotlar o'tkazib, unda aholini qiynab kelayotgan dolzarb muammolar o'rtaga tashlanib, ularni ijobiy hal qilish bo'yicha tegishli tashkilotlarga topshiriqlar berildi. Prezident qaroriga asosan joriy yilda Taxtako'pir tumanida obod qishloq dasturiga Beltov va Jangadariya ovul fuqarolar yig'inlari kiritilib, bugungi kunda qurilish, ta'mirlash ishlari davom etmoqda. Hududda tuman prokurori ishchi guruhi tomonidan dasturlarga kiritilgan har bir mahallaga prokuratura va tegishli idoralarning mas'ul xodimlari biriktirilib, har bir obyektning qurilish, ta'mirlash va rekonstruksiya ishlari loyihalar bo'yicha amalga oshirilishi hamda obodonlashtirish ishlari sifatli bajarilishi borasida barcha bosqichlarda nazorat tadbirlari belgilab olindi. Bugungi kunda Beltov hududida 4.5 kilometr ichki yo'llarga qumshag'al yotqizish ishlari nihoyasiga yetkazildi. 2 kilometr piyodalar yo'laklari yangidan qurildi va 700 metr beton ariqlar quyish ishlari bajarildi. Shuningdek, 5.2 kilometr elektr tarmoqlari yangidan tortilib, 81 dona temir beton simyog'ochlari va 2 ta yangi transformator o'rnatildi hamda 28 ta tungi yoritish chiroqlari bilan jihozlandi. Rayon prokuraturasi tarafidan Beltov ovul fuqarolar jiyinida hozirgi vaqtda ishchi topar konteyneri qo'yilgan bo'lib, o'sha yerda har bir mekemeden ishchi topar ag'zolari olingan holda 20 ishchi topar ag'zosi o'zining jumisini kundalikli qadoqlov jumislarida amalga oshirib kelmoqda. O'sha qadoqlovlar bo'yicha har kunlik ishlangan jumislar elektron bazasi yuritilib, o'sha pullarning durust ham maqsadli manzilli ishlatilishi bo'yicha bir qancha jumislar amalga oshirib kelmoqda. Bu dastur tikarında jumislar yilam davom etadi hamda bu bo'yicha qadoqlov jumislari olib borilmoqda. Prezidentimiz tashabbusi bilan obod qishloq dasturi asosida joriy etilgan yangi tizim doirasida beltovliklarning hududi yanada obod bo'ladi. Dastur asosida hududlarda ichimlik suv tarmoqlarini tortish, elektr liniyalarini modernizatsiyalash, yangi transformator o'rnatish, tabiiy gaz tarmoqlarini va ichki avtomobil yo'llarini ta'mirlash, obodonlashtirish, uylarning fasadini yaxshilash, xonadonlar oldidagi noqonuniy qurilmalarni tartibga keltirish kabi ishlar amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari hududlarni obodonlashtirish ishlari bilan birga ko'kalamzorlash tashkil ham alohida e'tibor qaratilmoqda. O'rganishlar jarayonida ayni yo'nalishda dasturlarga kiritilgan har bir loyihani to'g'ri tanlanishidan tortib, obyekt foydalanishga topshirilgunga qadar barcha bosqichlarda qat'iy nazorat o'rnatish bo'yicha aniq ko'rsatmalar berildi.